Biz siz uchun maxsus bepul ilovalarni tayyorlab qo'yganmiz. Ular sizga qo'l kelishi aniq. Har bir ish oldidan puxta reja talab etilganidek, sayohat qilishdan avval ham aniq maqsad qo'yish lozim. Eva Travel ilovasi sizning xizmatingizda. Dasturni ishga tushirib, sayohat joyini tanlaysiz va u sizga ana shu davlat yoki shaharning diqqatga sazovor joylari haqida ma'lumot beradi. U yerni oson topib olishingiz uchun esa xarita ham tayyor. Ali endi har ehtimolga qarshi Double GIS ilovasini yuklab olamiz. Kerakli shahar nomini kiritib, to'liq va tushunarli xaritaga ega bo'lamiz. U sizni o'zga yurt ko'chalarida adashib qolishingizga yo'l qo'ymaydi. Eng muhimi, yaxshi mehmonxonaga joylashib olish. Bunda sizga Hotels.com yordamga keladi. Dastur siz joylashgan manzilni aniqlab, yaqinroq bo'lgan mehmonxonalarni taklif qiladi. Boshqa davlatlardagi mehmonxonalar haqida ham ma'lumotlarga ega bo'lib, joy band qilib qo'ysa bo'ladi. Shuningdek, turargoh sahifasida bog'lanish raqami, turli insonlarning fikri, narxlar bilan tanishib, suratlarni tomosha qila olasiz. Demak, mehmonxonaga ham joylashib oldik. Navbatdagi vazifa nima? Albatta, bepul Wi-Fi zona topish va tushilgan suratlarni ijtimoiy tarmoqlarga joylash. Qarshi oling, Free Zone. Uni ishga tushirishingiz bilan xaritada tekin internet mavjud bo'lgan hududlar aks etadi. Shundan so'ng shaharni aylanishga chiqamiz. Yandex shahar ilovasi bilan. U sizga yaqin kafe, restoran, muzey, kinoteatr va boshqa savdo maskanlarini ko'rsatib beradi. Uning analogi ham mavjud, Google Maps. Ha, unda ham barcha qulayliklar mavjud. Xullas, ilovalarni odatdagidek Telegramdagi My5TV kanalimizdan topasiz. Sayohatingiz maroqli o'tsin.